30 iyun yoshlar kuni munosabati bilan poytaxtimizdagi yangi o'zbekiston bog'ida bayram tadbiri o'tkazildi unda prezident shavkat mirziyoyev ishtirok etib besh tashabbus yo'nalishlari bo'yicha tashkil etilgan pavilyonlar bilan tanishib yoshlar bilan muloqot qildi unda nutq so'zlagan davlatimiz rahbarining yoshlarga qarata albatta sizlar bilan uchrashish ko'nglingizdagi ezgu orzu va rejalaringiz bilan o'rtoqlashish taklif va tashabbuslaringiz haqida eshitish menga doimo quvonch va g'urur bag'ishlaydi sizlarning shijoat va intilishlaringizni ko'rib yonib turgan ko'zlaringizga boqib o'zimga bitmas tuganmas kuch olaman degan so'zlari yoshlarni yanada ruhlantirib yubordi ushbu jarayonlarni yurtimizning barcha hududlaridagi yoshlar jonli efir orqali kuzatib bordi yoshlar vakillarining fikrlarini eshitamiz davlatimiz rahbarini biz yoshlarga yo'llagan tabrik nutqini eshitib işte. man albatta o'zbekiston haqiqatda baxtli yoshlar mamlakatiga aylanganini yoshlar o'zbekistonning eng katta boyligi bebaho xazinasi ekanligini albatta yana bir marta guvohi bo'ldim davlatimiz rahbarini e, nutqini tinglab o'tirgan mana shu yerda o'tirgan har bir yosh tengdoshlarimiz mamlakatimizda yoshlarga qaratilayotgan e'tibor yanada ko'proq kuchayishini va mana shu kelajakda yana ko'pdan ko'p yangi yangi yutuqlar va imkoniyatlar berilishini bizaga davlatimiz rahbari nutqidan bildik ya'ni davlatimiz rahbari ta'lim sohasini rivojlantirish bo'yicha oliy ta'lim professional ta'limni rivojlantirish tələmsə bo'yicha ko'plab juda katta takliflarni bildilar bundan keyin ham yoshlar daftari orqali yoshlarni har tomonlama qo'llab quvvatlash ularni tadbirkorlik ilm fan innovatsion loyihalarni qo'llab quvvatlash borasidagi takliflarni ilgari surganliklari albatta bu yerda o'tirgan har bir, bir yoshni qalbida ona vatanga muhabbat xalq sadoqat ruhini albatta yana bir borda jo'shtdirdi desam albatta yangishmagan bo'laman davlatimiz rahbarini mana shu ma'ruzasini eshitib men o'zimni kelajakda yanada ko'proq izlanib o'zimni tanlagan soham bo'yicha ilm fan sohasi bo'yicha yanada ko'proq yutuqlarni qo'lga kiritib mamlakatimizni bir yoshlarga qilayotgan e'tiborni ozgina bo'lsa ham oqlashga o'zimda bir kuch topyapman yurtboshimiz shavkat miromonovichning bayram tabrigini eshitdik va bundan juda katta o'zimizga kuch oldik prezidentimiz shoirimiz g'ofur g'ulomning siz osmonni ko'zlayotgan ekansiz nimaga men yelkamni tutmayman degan she'riy satrlarni keltirib o'tdilar va bu orqali biz yoshlarga berayotgan imkoniyatlarni yana bir isbot sifatida mana shu so'zlarni bilib olishimiz mumkin prezidentimiz tomonidan ta'lim soh sport sohasida yoshlarning o'rnini alohida ta'kidlab o'tdilar va xususan chet tillarni o'rganish bo'yicha it sohasini o'rganishni xohlovchi yoshlarimizga alohida mablag'lar ajratilishi imkoniyatlar yaratilishi borasida o'zining takliflarini berib o'tdilar biz bundan juda ham xursandmiz prezidentimiz aytib o'tdilarki yunus rajabiy va konservatoriya o'quvchilarining shartnoma pullari to'liq davlat tomonidan to'lab o'tiladi dedilar va bu gapni eshitib juda ham bir san'atkor <laughs> yoshlarimiz onlayn ko'rib o'tirgan oflayn ko'rib o'tirgan yoshlarimiz juda judayam bir quvonishdi to'g'risi man o'zim ham quvondim bu narsani to'g'risi kutmagandim bu hali tariximizda bo'lmagan juda ham xursandmiz prezidentimiz bizga bergan e'tiborini oqlashga xudo xohlasa va'da beramiz Ertaga endi urganch davlat san'at maktabini diplomini olib san'at va madaniyat institutiga topshirish niyatidaman va u yerga topshirgandan keyin bir grant bo'lib kirish niyatidaman lekin olmay shartnoma bo'lib qolsa davlat tomonidan to'lab berar ekan bunga men juda ham xursandman